Hammaga assalomu alaykum. 52-siga ikkinchi darsiga ham yetib keldik. Bugun birinchi boshlaydigan mavzuyimiz taban chak-song bob hisoblanadi. Ya'ni javoblarni, ya'ni umumiy hisobda qanday yozish kerakligini o'rganamiz. Bunga keyo, ya'ni muammoga asoslanib ko'rib chiqadigan bo'lsak, nimalarga e'tibor qaratishimiz kerak. Ushbu turda biz oldingi va keyingi gaplarni o'qib, o'zaro mos nima desa bo'ladi, bog'lab oladigan matn, ibora, qo'shimcha grammatikalarni qo'ya olishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni 51 ga o'xshab ketadi, faqat farqi 52 da ilmiy maqolalar ko'p, faktlarga asoslangan matnlar ko'p bo'ladi. Keyin Gronde, Kreso, Krochiman, Krotagoheso, Kromro, Taraso shunga o'xshash bog'lovchilarga ham e'tibor qaratishimiz kerak bo'ladi. To'g'ri javoblar aynan o'sha qismlarda o'zi keladi. Endi chejom kijun qismini ko'radigan bo'lsak, ya'ni bu baholash mezonlari, chejom ikkita baholash mezoni bor. Mazmunni to'g'ri topsangiz 5 ball, ya'ni til ko'nikmalaridan to'g'ri foydalansangiz 5 ball, umumiy 10 ball beradi. Mazmundan boshlaymiz. Birinchisida tarkibni asosiy, ya'ni g'oyasi mos keladimi, ya'ni tushunishim sengakka to'g'ri tushganmi, o'shalari tekshiriladi. Ikkinchisida, ya'ni oldi va orqasidagi matnlar tabiiy bog'langanmi, shu tekshiriladi. Onoda esa birinchi grammatikadan to'g'ri foydalanilganmi, so'zlar to'g'ri foydalanilganmi, keyin matn formatiga mos ravishda yozilganmi, shular tekshiriladi va umumiy unga ham 5 ball beriladi. Umumiy hisobda 10 ballik sistema edi. Endi ikkinchi qismini ko'ramiz. Bu yerda kamjom yo'yin turibdi, ya'ni qaysi holatlarda bizdan ball olib tashaladi. Ya'ni qavs ichiga albatta mos keladigan muhim ifodani yozishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni qavsdan oldingi va keyingi mazmunni o'qib, ichiga ya'ni to'g'ri javob bo'la oladigan narsani yozishimiz kerak bo'ladi. Boshqa narsani yozsak ball olib tashaladi. Ikkinchisida, agar siz keraksiz tarkibni qo'shsangiz, noto'g'ri, ya'ni yoziladigan bo'lsa, mos kelmasa, bog'lovchisi, demak ball olib tashaladi. Uchinchisida, noto'g'ri yozilgan yoki o'qib bo'lmaydigan uslubda yozilgan bo'lsa, bu ham ball olib tashaladi. Ya'ni umumiy o'qib bo'lmaydigan tarzda yozsangiz, ballingiz churtashidi bu ham, ya'ni xunuk yozadiganligi, eslatib qo'yasizlar buni. To'rtinchisi aytadiki, muhim anaqani ishlatishda xato yo'l qo'ysak yoki gap g'alati bo'lib qoladigan bo'lsa, demak unda ham ball olib tashaladi. 5 ta grammatikadan to'g'ri foydalanilganmi, agar foydalanmagan bo'lsa, undan ham ball olib tashaladi. 6 ikkita javob yozsak ham ball olib tashaladi. Keyin 7 iloji boricha javob bitta bo'lishi kerak, qisqa lo'nda. Ayrimlar bor, katta uzun qilib yozib tashlaydi, bu ham xatoga kiradi. Biroz so'z to'g'ri grammatikadan foydalansak bo'lgani. Endi navbat taban chak-song shi yue haijom qismiga keldik. Bu qismda biz nimani o'rganamiz? Bu qismda, ya'ni javob yozishda e'tibor kerak bo'lgan narsalarni o'rganamiz. Bular shigan, neon, ono hamda chui qismi ham bor. Ya'ni shu 4 ta qismni yaxshilab e'tibor qaratishimiz kerak bo'ladi. Vaqt, ya'ni umumiy yozishga bizga 50 minut vaqt bersa-sigina, demak bu muammoni yechish uchun 5 minut ichida yozishimiz kerak ekan. 5 minutda 52 ni yozib bo'lishimiz kerak ekan, ko'rayotgan bo'linglar. Agar yozishda qiynaladigan bo'lsak, keyingi qismga o'tib keturishimiz kerak. Sababi kutib ball yutqizib qo'yamiz. Shuning hisobiga agar vaqtni taqsimlab olsangiz, to'g'ri ketadi. Neon qismida aytadiki, avvalo siz butun matnni asosiy g'oyasini tushunishimiz kerak deyapti. Oldingi va keyingi tarkibni diqqat bilan ko'rib chiqib, tarkibga, ya'ni o'zaro mos keladigan qismni yozishimiz kerak ekan. O'sha asosda ketadi. Tarkib bo'yicha fikringiz erkin yozishingiz mumkin emas, ya'ni o'zimizni fikrimizni yozmaymiz. Bu yerda fakt, aniq narsani yozishimiz kerak bo'ladi. Shunaqa, xohlagan narsani yozib tasha olmaymiz. Oldingi va keyingi tarkibdagi, ya'ni mana bu qismlar bor, aytganimizdek, krona, panmyone, kromro, shularni yaxshilab e'tibor berib ko'rishimiz kerak ekan. Endi ona til bo'yicha tilda aytadiki, o'rta darajadagi so'z va grammatikalarni bilishimiz kerak bo'lar ekan. Keyingisida aytadiki, shu qavsdan
그렇지만 일부러 어려운 표현을 쓸 필요는 없다. ya'ni aytyaptiki qiyin bo'lgan ifoda grammatikani yozishimiz shart emas ekan bu yerda. Ayrimlar o'shani yozaman deb ham balni tuzib qo'yadi. Endi keyingisi aytyaptiki oldingi va keyingi yana qilib bir xil grammatika ifoda so'z ishlatish bu ham xato ekan. Ya'ni shu gap o'zida ishtirok etgan so'z bo'lsa ham iloji boricha sinonimlardan foydalanganimiz yaxshi hisoblanadi. Keyin ayo, oyo, simnida, minnidadan yozish mumkin emas. 52da, 51da yozsa bo'ladi. 52da esa bu kitobiy uslub bor, o'shandan foydalanishimiz kerak bo'ladi. E'tibor qaratadigan jihatlarimiz shu. Endi bu shu nuqtadan kelgan doim bilamizki, bundan oldingi qismda ta'la bilan yakunlash kerak. Ta qismi hali bitta darslik qilamiz. Agar nuqta bo'lmaydigan bo'lsa, gapni bog'lovchilar bilan davom ettirib ketishimiz kerak bo'ladi. Bog'lovchi qo'shimchalar bilan. Bog'lovchi qo'shimchalarimiz ham ko'p. Kiveso, imyon, taraso matndan kelib chiqib qo'yib ketamiz. Bu bizda e'tibor berish kerak bo'lgan jihatlar edi. Keyingi darsimiz уже asosiy dars boshlanadi. Grammatikalarni o'rganamiz, qanaqa javob topiladi, shularni birgalikda tahlil qilib chiqamiz. Bu ikkinchi dars edi. Keyingi darsda ko'rishguncha hammaga rahmat. Bizni qo'llab-quvvatlab tursanglar, videolarni ham tez orada qolgan qismini ham chiqazishga ulguramiz. Hammaga rahmat.